Bizga juda ko'p savol kelib tushadi. "Aka, bilet qo'yib bersangiz, американка dan yaxshi bo'ladimi, zo'r bo'ladimi, javobmi?" deyishadi. Javob: zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Mana holat. Qora mashinaga endi yotib oladi bu. Mana bu американка. Bir yoq tomonda американка turibdi. Bir yoq tomonda biza qilib berayotganimizni qora bilan матовый, qora глянец kombinatsiya qilib beryapmiz. Qaysi biri endi, bitta baho beringlar. Birinchisi chiroylimi, американка, yo biza qilib berayotgan ishimiz chiroylimi? Birinchidan, вид i chiroyli bo'ladi, ikkinchidan, yorug'ligi zo'r bo'ladi. Ko'rinish jihatdan ham, ishlash jihatdan ham zo'r bo'ladi. Buni ko'rinish jihati уже hamma eskirdi shekilli, ko'z o'rgandi. Ikkinchidan, nima led qo'ysanglar ham zo'r yoritmaydi. Bitta baho beringlar mana yaqindan. Hali optikasini taqmadik, chunki настройка qilmadik. Настройка qilib bo'lib, optikasini taqamiz. Yanada chiroyli bo'ladi. Endi sizlarga mana американка. Nima deysizlar? Заказ bersanglar bo'ladi, xohlasanglar mana burchagiga американка ni ham qo'yib beraveramiz.